Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga arzon bahoda qo'yib beramiz Nexia'mizni. 2010 yil Nexia 2 gibrid, простой, gidrolika varianti. Metan gazlari bor, 280 ming kilometr yurgan. Краска si bir hasar освежить bo'lgan, 40 million so'm pul olsa beramiz. Naqd pul bittadan bahosi faqatgina. Mana. Yana. Чехол i, полик i hammasi bor. 280 mingni yurgan. Tayyor. 2010 yil mashin. Yana. Motor to'laymaydi, remontdan chiqib turibdi, tayyor. Shumka atilgan meri. Ko'shkepir avtomarketda turadi. Shunday arzon bahoda qarab bilganlar bo'lsa, yuborib qo'yasizlar. Kelaverasizlar.